bugun sinapsning tuzilishi haqida gaplashamiz Sinaps atamasi grekcha so'zdan olingan bo'lib biriktirish birlashtirish ma'nolarini anglatadi va biz sinaps deb neyron va effektor hujayraning tutashish joyiga aytamiz Sinapsning vazifasi esa bir nerv hujayrasidagi nerv impulsini effektor a'zoga o'tkazib berishdir keling yanada tushunarli bo'lishi uchun yuqorida aytilganlarni chizib olamiz demak bizga nerv hujayrasi kerak bo'ladi demak mana bu nerv hujayrasi mana bu uning kalta o'sig'i ya'ni dendritlari hamda mana bu nerv hujayrasining uzun o'sig'i ya'ni aksondir nerv hujayrasi uzun o'sig'i ya'ni akson orqali effektor a'zolar bilan bog'langan demak ushbu effektor a'zo bo'lib biror bir mushak hujayrasi yoki biror bir bez hujayrasi yoki yana bir nerv hujayrasi bo'lishi mumkin bundan tashqari nerv hujayrasi qon tomir devori bilan ham sineps hosil qilishi mumkin va qonga biologik faol moddalarni chiqarishi mumkin shunday qilib mana shu neyron aksonining terminal qismi ya'ni aksonning so'nggi qismi hamda effektor a'zoning tutashish sohasiga sinips deb ataymiz va bu yerda ushbu aksonning terminal qismi va effektor a'zo o'rtasidagi sinipsning masofasi katta bo'lishiga qaramay aslida bu masofa juda juda kichikdir men tushunarli bo'lish uchun ataylab ushbu masofani kattaroq qilib chizib qoldirdim demak biz sinapsning nimaligi u qayerda joylashishi va qanday vazifa bajarishi bilan tanishib oldik endi keling sinapsning klassifikatsiyasi hamda sinapsning impuls o'tkazish mexanizmi bilan tanishib chiqsak demak sinapsning birinchi klassifikatsiyasi bu uning impuls o'tkazish mexanizmiga ko'ra klassifikatsiyasidir va ushbu klassifikatsiya ko'ra sinapslar kimyoviy sinipslarga hamda elektrik sinipslarga bo'linadi va keling bu yerga kimyoviy va elektrik deb yozib qo'yamiz demak kimyoviy sinapslarda impuls o'tkazish jarayonida maxsus biologik faol moddalar ya'ni neyrotransmitterlar ishtirok etadi ya'ni nerv hujayrasi orqali harakat potensiali aksonning terminal qismiga kelganda bu yerdagi impulsni effektor a'zoga o'tkazish uchun kimyoviy moddalar ishtirok etadi va bunday sinapslarni biz kimyoviy sinapslar deb ataymiz sinipslarning ikkinchi turi elektrik turlarida esa ushbu aksonning terminal qismi va nishon a'zoning o'rtasida maxsus ion ko'prikchalari bo'ladi va harakat potensiali aynan mana shu ko'prikchalar orqali effektor a'zoga uzatiladi organizmdagi sinapslarning deyarli barchasi kimyoviy sinapslardan iborat elektrik sinapslar esa juda ham kam uchraydi va shu sababli sinapsning tuzilishini keling aynan mana shu kimyoviy sinapslar misolida ko'rib chiqamiz demak keling sinaps sohasini bir necha bor kattalashtirib ko'ramiz demak mana bu yuqorida aytib o'tilgan aksonning terminal qismi va mana bu yerda esa effektor a'zo ya'ni nishon a'zo joylashgan hamda ushbu aksonning terminal qismi va nishon a'zoning o'rtasida bo'shliq mavjud va bu bo'shliqni biz sinaps bo'shlig'i deb nomlaymiz demak sinaps bo'shlig'i aksonning terminal qismi sinaps bo'shlig'iga nisbatan oldin joylashganligi sababli u pre sinaptik membrana deb nomlanadi demak pre sinaptik membrana pre prefiksi oldin ma'nosini anglatadi va pre sinaptik degani bu sinips bo'shlig'idan oldin keluvchi membranadir hamda nishon a'zo sinaps bo'shlig'iga nisbatan keyin joylashganligi sababli post sinaptik membrana deb nomlanadi ya'ni post prefiksi qo'shiladi va ushbu prefiks orqa degan ya'ni sinapsdan keyingi keluvchi membrana ma'nosini anglatadi pre sinaptik membranada kimyoviy sinapslarda maxsus pufakchalar joylashadi ya'ni ushbu pufakchalarning nomi vizikulalar deb nomlanadi hamda ushbu vizikulalarning ichida yuqorida aytib o'tilgan biologik faol moddalar ya'ni neyrotransmitterlar joylashgandir hamda nerv hujayrasi orqali harakat potensiali kelganda aksonning terminal qismiga harakat potensiali yetib kelganda ushbu neyrotransmitorlar sinaps bo'shlig'iga ya'ni sinaps yorig'iga chiqariladi effektor a'zoda ya'ni postsinaptik membrana membranada esa ushbu neyrotransmitorlarni qabul qiluvchi maxsus retseptorlar joylashgan va ushbu neyrotransmitorlar mana shu retseptorlar bilan bog'lanadi va postsinaptik sinaptik membranani qo'zg'atadi va shu yo'l orqali nerv impulsi presinaptik membranadan postsinaptik sinaptik uzatiladi ushbu jarayonni to'liq mexanizmini biz keyingi videoyimizda batafsilroq ko'rib chiqamiz ya'ni bu yerdan neyrotransmitorlarni ajralishi hamda ushbu neyrotransmitter qanday qilib postsinaptik membranani qo'zg'atishini keyingi videoyimizda to'liq o'rganib chiqamiz biz yuqorida aytib o'tganimiz kimyoviy sinapsning tuzilishi edi endi keling biroz elektrik sinapslarning tuzilishiga ham to'xtalib o'tamiz demak mana bu yerda presinaptik membrana joylashgan mana bu yerda esa postsinaptik membrana joylashgan va elektrik sinnapslarda yuqorida aytilgan vizikulalar hamda neyrotransmitterlar hamda retseptorlar bo'lmaydi ularning o'rniga esa presinaptik membrana hamda postsinaptik membrananing o'rtasida maxsus ion ko'prikchalari bo'ladi va presinaptik membrana orqali ya'ni akson orqali harakat potensiali kelganda ushbu ko'prikchalar orqali ionlar presinaptik membranadan post sinaptik membranaga qarab yo'naladi va bu yerdagi postsinaptik membranani qo'zg'alishiga olib keladi ya'ni bu yerdan kelayotgan impuls presinaptik membrana ichida joylashgan ionlarni postsinaptik membranani ichiga o'tishiga olib keladi va postsinaptik membranani qo'zg'atadi bundan tashqari tinch holatda elektrik sinapslarda presinaptik membrana hamda postsinaptik membrananing o'rtasida moddalar almashinuvi ro'y beradi ya'ni presinaptik membranada joylashgan ba'zi bir moddalar ionlar postsinaptik membranaga o'ta oladi yoki postsinaptik membranada joylashgan ba'zi ionlar esa presinaptik membranaga o'tish xususiyatiga ega shunday qilib biz sinapslarni impuls o'tkazish mexanizmiga ko'ra klassifikatsiyasini ko'rib chiqdik endi keling sinnapslarning ikkinchi klassifikatsiyasiga ham to'xtalib o'tsak demak sinipslarning ikkinchi klassifikatsiyasi bu ularning lokalizatsiyasi bo'yicha klassifikatsiyasidir va biz yuqorida aytib o'tdikki sinips bir nerv hujayrasi hamda effektor a'zoning o'rtasida bo'ladi va effektor a'zo bo'lib mushak hujayrasi xizmat qilishi mumkin va bunday sinipsni biz nerv hujayrasi va mushak hujayrasi o'rtasidagi sinaps ya'ni sinaps deb ataymiz. neyromuskulyar sinaps agarda effektor a'zo bo'lib bez hujayrasi xizmat qiladigan bo'lsa bunday sinapslar neyro ya'ni glanda bu lotincha bez degan ma'noni anglatadi va bunday sinapslar neyro sinapslar deb nomlanadi hamda 3-chi effektor a'zo bo'lib yana bir nerv hujayrasi ishtirok etishi mumkin va bunday sinapslarni biz neyroneyronal ya'ni ikki nerv hujayrasi o'rtasidagi sinaps deb ataymiz neyro neyronal ko'rib turganingizdek sinapslarning lokalizatsiyasi bo'yicha klassifikatsiyasi ularning nomidan ya'ni logika bo'yicha mantiq bo'yicha ularni nomini chiqarib olsangiz bo'ladi ya'ni nerv hujayrasi va mushak hujayrasi o'rtasidagi sinaps bu neyromuskulyar nerv hujayrasi va bez hujayrasi o'rtasidagi sinaps neyroglandulyar hamda ikki nerv hujayrasi o'rtasidagi sinaps neyro neyronal sinaps deb ataladi bu yerda neyronal sinapslarning tuzilishida bir o'ziga xoslik mavjud ya'ni bu nerv hujayrasining komponentlariga bog'liq ya'ni nerv hujayrasi tana qismidan iborat nerv hujayrasida uzun o'siq hamda kalta o'siq bo'ladi va ushbu o'siqlarning hamda neyronning qismlarining kombinatsiyasiga ko'ra neyronal sinapslar bir necha toifaga bo'linadi va keling ularni ko'rib chiqamiz demak keling bu yerga ikkita neyronni chizib olamiz demak mana bu ikkinchi neyronning kalta o'sig'i hamda mana bu ikkinchi neyronning uzun o'sig'i va keling yuqorida aytib o'tilgan klassifikatsiyani ko'rib chiqsak demak bir nerv hujayrasining uzun o'sig'i aksoni ikkinchi nerv hujayrasining kalta o'sig'i bilan bog'lanishi mumkin va bunday sinipsni biz aksodendritik sinapslar deb ataymiz ikkinchi kombinatsiya bu akson, ik akson -a -a de, va ikkinchi neyronning tanasi o'rtasidagi sinaps va bunday sinapsni biz aksosomatik sinaps deb ataymiz va navbatdagi kombinatsiya bu bir nerv hujayrasining aksoni ikkinchi nerv hujayrasining aksoni bilan bog'lanadi va bunday sinapslarni biz akso aksonal sinps deb ataymiz navbatdagi kombinatsiyamiz bu bir nerv hujayrasining kal to'sig'i ikkinchi nerv hujayrasining kal to'sig'i bilan bog'lanadi va bu kombinatsiyani dendrodendritik sinaps deb ataymiz va navbatdagi kombinatsiyamiz bu bir nerv hujayrasining kalt to'sig'i hamda ikkinchi nerv hujayrasining tanasi o'rtasidagi sinaps va bunday sinapsni biz dendrosomatik sinaps deb ataymiz va so'nggi kombinatsiyamiz bu ikki nerv hujayrasining tanasi o'rtasidagi sinnaps va bunday sinepslarni biz somato somatik sinnapslar deb ataymiz va ko'rib turganingizdek neyronning uchta komponenti bizga olti xil kombinatsiyadagi sinepslarni bermoqda shunday qilib bugungi darsimizda biz sinapslarning nimaligi ularning qayerda joylashishi ularni impuls o'tkazish mexanizmiga ko'ra klassifikatsiyasi hamda ularni lokalizatsiyasi bo'yicha klassifikatsiyasini o'rganib oldik